me'yorni bilmagan odam doim murakkab vaziyatda qolgan ayniqsa yo'llarda harakatlanishda belgilangan qoidalar va tartiblarga amal qilmaslik nafaqat avtotransport vositasi haydovchisining o'zi balki boshqalarga ham tashvish olib kelishi mumkin jizzaxda ana shunday holat sodir bo'ldi belgilangan me'yordan ortiq yuk ortilgan avtomashina avtohalokatga uchradi voqea tafsilotlari hozirgi lavhamizda joriy yilning 15 iyul yu kuni soat 7:55larda jizzax viloyati sharof rashidov tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan m 39 termiz toshkent avtomobili yo'lining 998 kilometrida dovon qismidan harakatlanib kelayotgan buxoro viloyatida yashovchi 1985 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan havo rusumli yuk avtomashinasiga belgilangan me'yoriy talablardan ortiqcha yuk ortilganligi sababli boshqaruvni yo'qot o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan jizzax viloyati g'allaorol tumanida yashovchi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi damas rusumli avtomashinaning orqa qismidan urilishi oqibatida yo'l transport hodisasini sodir etgan natijada damas rusumli avtomashina haydovchisi tan jarohatlari bilan respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi jizzax filialiga yotqizilgan ushbu hodisaning kelib chiqish sabablari soha xodimlari tomonidan chuqur o'rganilganida yuk avtomashinasining tirkamasi ya'ni yo'chang egrik s hsh to'qson to'rt nol bir zet rusumli yarim tirkamada belgilangan me'yordan ortiqcha <laughs> yuk ortilganligi <laughs> va yo'lning <laughs> dovon qismidan nishablik sari tushayotgan <laughs> vaqtida yuk og'irligi bilan avtomashina tezligini pasaytirish imkonini yo'qotib rul boshqaruvini qo'ldan chiqargan hodisaga yanada oydinlik kiritadigan bo'lsak yuk avtomashinasining tirkamasi xitoy davlatida ishlab chiqarilgan bo'lib uning texnik reglamentida jami o'ttiz ikki ming yoki o'ttiz ikki ming uch yuz kilogram yuk ko'tarish imkoniyatiga ega ekanligi belgilab berilgan bo'lsada biroq ushbu hodisa sababchisi bo'lgan yuk avtomashina haydovchisi tirkamaga qirq besh ming kilogram yuk ortganligi ya'ni o'n uch ming kilogram ortiqcha yuk bilan harakatlanganligi ma'lum bo'ldi nabijon ergashev islom murodov zamon informatsion dasturi uchun jizzaxdan tayyorlandi